Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda Koreyadan keltirilgan optim arzon narxdagi Samsung so'nggi avlod telefonlarini narxlari bilan qisqacha tanishtirib o'tamiz. Qani unda boshladik. S20 Plus 320 dollar. Telefonlarning ko'rinishi ideal holatda. S22 630 dollar. S22 Plus 420 dollar. S21 380 dollar. S20 280 dollar. S15G 250 dollar. Note 10 252 dollar. A90 175 dollar. S20 Ultra 385 dollar. S9 155 dollar. Note 10 Plus 320 dollar. S10 230 dollar.